Aholining tibbiy xizmatlarga bo'lgan talabi yuqoriligini inobatga olgan holda sog'liqni saqlash tizimiga qo'shimcha 25,8 milliard so'm mablag' ajratish belgilanmoqda. Bu haqda 2024 yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni loyihasi muhokamasida so'z bordi. Muxbirimiz Oliy Majlis Qonunchilik palatasi yalpi majlisi haqida batafsil so'z yuritadi. 2024 yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonun loyihasi ikkinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Deputatlarning fikricha, mazkur hujjatda O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti va davlat maqsadli jamg'armalari byudjeti haqidagi ma'lumotlar to'liq tahlil etilgan. Bu yilgi qabul qilgan davlat byudjetimizda eng asosiy yo'nalishlardan biri bu inson kapitalini oshirishga qaratilgan, demak belgilangan chora tadbirlarni moliyalashtirish masalalari. Masalan, deylik, gazlangan shirinlik ichimliklarga demak aksiz solig'ini joriy qilish bo'yicha qonun loyihasida kiritilgan parametrlar o'zgartirilib, demak 500 so'm taklif qilingan edi loyihada deputatlarimiz taklifi bilan bu 2000 so'mgacha oshirilyapti. Bundan asosiy maqsad juda ko'p yoshlarimizni mana shu ichimlikni iste'mol qilayotganligi erta ularning sog'lig'iga salbiy ta'sir ko'rishini hisobga olgan holda mana shu demak o'zgarishlar amalga oshirilyapti. Ikkinchi kiritilgan o'zgarish bu avtomobil yo'llarida yuk mashinalarga belgilayotgan yig'inlar. Loyihada demak yaxlit yig'in belgilangan edi. Hozir deputatlarimizning takliflari inobatga olingan holda bazaviy hisoblash miqdorini 5 baravaridan 10 baravarigacha bo'lgan, demak, tabaqalashtirilgan mana shunday yig'inlar undirilishi ko'zda tutilmoqda. Navbatdagi qonun loyihasi bilan daraxtlarni keskanlik uchun javobgarlik kuchaytiriladi. Ya'ni gap O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasida ketyapti. Gap shundaki, mazkur qonun loyihasi davlatimiz rahbari tashabbusi bilan hayotga tatbiq etilayotgan yashil makon umumiy dasturiga hamohang. Ba'zi bir yuridik, jismoniy shaxslar tomonidan bunday daraxtlarni yo'q qilish, ularni kesish va noqonuniy ko'chirib o'tish bo'yicha huquqbuzarliklar ham uchrab turibdi. Shu nuqtai nazardan bugungi qonun loyihamizda O'zbekiston Respublikasini javobgarlik to'g'risidagi kodeksini bir qator moddalariga o'zgartirish kiritildi. Bu kodeksining 79 moddasida amaldagi jarimalar 5 baravariga ko'tarilmoqda. Shuningdek, bu qonunning ikkinchi qismi bilan bu bunday huquqbuzarliklar takroran bir yil davomida sodir etilsa, bunda o'sha 15 sutkagacha qamoq jazosi ham qo'llaniladi.